Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. Bugun ko'rsatuvimizni o'zgacha ruh, o'zgacha kayfiyat va o'zga joyda boshlayapmiz. Ya'ni mahalla telekanalini maxsus kamera va mikrofonlari Tojikistondagi Gulakandos qishlog'idagi unib o'sgan bir fazli xonadonga, ustozi xonadoniga o'rnatilgan. Demak, bugun anchadan beri maqsad qilib yurgandik Tojikiston xalq artisti Jo'rabek Nabiyev bilan ko'rishamiz. Behisob shukr, bugun mana ustoz siz bilan ko'rishdik. Rahmat. Avvalo tomoshabinlar bilan salomlashishingiz mumkin. Sizni sog'inganlar nihoyatda ko'p, Jo'rabek aka. Assalomu alaykum, aziz tele tomoshabinlar. O'zbek milliy qo'shiqlari, shaydolari. Ilohim, omon bo'linglar, xonadonlaringizda doim yaxshi qo'shiqlar yangrasin. Xursandchiliklar bo'lsin, to'y tomoshalar bo'lsin. Ben tilakdoshman, ben Uzbekistan'ı hemen viloyatida bo'lganman. Konsertlar bilan borganman, to'ylarga borganman. Juda Uzbekistonliklar hurmat qilardi, o'zlarini farzandlaridek ko'rishardi. Men ham shu farzand bor, qo'limdan kelgancha xizmatimni qilganman, albatta Alloh berganicha. Sizlarni bir qadam uzoqroq bo'lsa ham sog'inaman ko'p. O'zbek xalqini, chunki o'zbek xalqi bilan biz jigarmiz, yaqin avlod, biz qarindosh urug' biz shunaqa. Bugun mana Xushvaqt dasturining boshlovchisi ukamiz Tolibjon bir guruh mana ijodkorlar bilan bizni xonadonga tashrif buyurdilar. Boshimiz osmonda, rahmat sizlar bilan. Televizyon arkalı, zangor ekran arkalı bu seyem kuruş turgandan bir had kursanma. Salamat bolin. Umriz gebarek ustad. Rahmat. Rostanam sizden kura biz kursanmız, mamnunmuz. Rostanam Allah gof faraktamız. Çünkü bilasız, rahmat. Kuptan beri siz bilan uçuraşını arzu kılardım. Ve öyleyim ki min kabı milyonlap sizi muhlisleriz oynayacağın karşı da lazım. Mamnun. Çünkü Allah geçkür, rahmat. Biz Xushvaqt kursatuğumuz şu iki davru ortasında köprik deyiş mümkün de şu albatta. Asliyat bilen bugünkü ulgayetken avlatını uçuraştırır. Albatta. Kup soruşadı. Cüde kup soruşadı. Lekin bereket olsun, siz bilen hadi gende uçuraştığımız nasip ki gene ken. Avala malumat tarikası dedi. Bugün biz taşıp yürgende Gulakandos'a bu xonadonda toy buldu. Ustaz nabiralarını turmuş geberdiler. Mahli bolsun kızımız. İlahim. Rahmat etkeniz kesin. Rahmat. Ustazı nabirası edip adamla fakirlenip İlahim, rahmat, olsun. Rahmat. Sağ ol, bolin. Sizlere yarım şuna kadar günlerge kula yetkisin ilahim. Yetkisin. Jo'rabek aka, tabii sağ ol tuğladı. Ne için biz kuruş olmadık? Sizde bir hoş bu miydi mi? Ya ki, özizge bir ekranlarga çıkış eriştiyiladı mı? Ne kadar hiç kuruş olmadık? Ya şimdi, doğrusunu açsam, ekranga çıkış, kurulup duruş, halk bile uçraşıp duruş. Rangoru ekran arkalı bu seyem. Bu san'atkor uchun katta baxt asli. Ayniqsa shuni vandalar xohlasa buni ko'rishni. Men erishtirganim birinchidan yoshim o'tib qoldi. Ko'rinishlar ilgari ko'rinishlar yo'q. Ko'proq men o'ylayman san'atda, ayniqsa sahnada yoshlar yarashadi. Qo'shiqda ham yoshlar aytsa uni zavqi, shavqi, jo'shqinligi boshqacha. Yoshlikda ovozlarning shirasi boshqa. Endi albatta ko'pincha fonogramma ishlatiladi. Biz ham shunday qilishimiz mumkin. Ep ko'rmasdim. O'zimga ep ko'rmadim. Yo'q, yaxshi, men sizni yaxshi tushundim. Ustoz, to'g'ri bo'lsa siz o'rgangan davr, siz shakllangan madaniyatda shunaqa tushunchalar bor. To'g'ri. Ichki madaniyat bu o'sha bilimingiz tufayli shunaqa bo'ladi, lekin baribir haqiqiylar tez-tez chiqish kerak deb o'ylaymanda. Odamlar bizning millatimiz tahassub qiladigan millat, yoshlar o'rganuvchan. Albatta. Agar biz chiqmasak, gapirmasak, bong urmasak, siz aytgandek shoular takomillashib ketaveradi, milliy san'at siqilib qoladi-da. Shuning uchun. Albatta, to'g'ri. Shuning uchun eski bobolardan qolgan hikmat naql bor-u. Agar Muhammad tog' oldiga bormasa, tog' Muhammad tog'iga mana kameralar bilan siz hoziga keldik. Ko'rishganimizdan xursandmiz. Rahmat. Odatda bir oddiy savol bor, lekin shu savol rosa o'zini oqlaydi, hech eskirmaydi deb o'ylayman. Yoki qonda bormidi, ota-bobolaringizdan bir o'tgan jihati bormidi san'atda? Men bilishimcha siz tug'ilib o'sgansiz, onangizda yashab, boshqa yo'nalishda o'qigansiz. Urug' aymoqda yo'q, bo'lmagan. Bir tarafı bizde avladımız yoktu. Ne ki yaşı katta ulular, yaşı ulular
Mana otam tengi bo'lganlar. Mana otam endi ular urush davrida urushga ketib shu bilan qaytmaganlar. O'sha paytlar 45 yoshlarda bo'lgan otam. O'sha ulug' yoshlikda aytardiki, otang ham ashula aytardi. Mehmonxonalarda o'zlari jo'rachilik o'tirishlarda. Lekin yaqin-yaqingacha bizni millatimiz o'zbek millati ham, tojik millati ham san'atni juda yaxshi ko'radi. Qo'shiq jonini beradi. Yaqingacha qo'shiqqa to'yishmas edi. Biz sahargacha ashula aytardik. Lekin san'atkorga nimagadir ishonmas edi. San'atkor oddiy qilib aytsam, artist bo'lasanmi? Jiddiy qaralmagan. Jiddiy qaralmagan. San'at mana shu ishonsangiz agar o'tgan asrning 60-yinchi yillarida san'atkor qiz ham o'ylab berishardi. Shunaqa edi. Bular beqaror odamlar. Har hafta 3 marta o'ylanadigan odamlar bular degan fikrlarni ham eshitganmizda. Keyin xalq ishonadigan bo'lib endi mening fikrimcha farzandi san'atkor bo'lishini xohlamagan ota-ona kam bo'lsa kerak. Kam hozir. Kam juda hamma xohlaydi san'atkor. Qobiliyati bo'lmasa ham hatto ham xohlaydi shunaqa bo'lib ketdi. Jahon bo'ldi tayu tor kesangchi Ko'zlarga jahon bo'ldi tayu tor kesangchi Qilmay bu balomun chemini zor kesangchi Tongot kucha darding bilan bedor kesangchi Yo'lingda mening ko'zlar xumor kesangchi Jon bo'lsa fido bosh mana tayyor kesangchi Aviyara karam kub Minga kem bulmak kub mu Üstüge yana cebrustem bulmak kub mu Katlimge koşin Kigi dudem bulmak kub mu Sinsiz yüreğim Maskanim bulmak kub mu Yiglab qilayim dardimni izhor kesangchi Sog'inib totli nazokatli kalaming Tutini qilib surati divor kesangchi Ko'zlarga jahon bo'ldi tayu tor kesangchi Qilmay bu balomun chemini zor kesangchi Endi demak, shu o'sha qadar deb qarash mumkin bu narsani qismat
Ha, albatta. Sizdagi o'sha davrda chiqqanlarni. Va shu yo'sinda siz Xo'jantdagi pedagogika institutida o'qigansiz. Bale, shunday. Ximiya, kimyo? Ha, tabiat shunosi fakultetida edirdi. Unda asosan ximiya, biologiya o'qitilardi. Keyin nima, qishloq xo'jaligi asoslari bizni nimamiz, mutaxassisligimiz shunaqa. Endi o'sha davrda bu oliy dargohlar juda kam edi. Ha, mana shu Xo'jandda bitta oliy dargoh bor edi, Pedagogika instituti. U ham shu 4 ta 5 ta fakulteti bor edi, xolos, ko'p emas. Hozir juda kengayib ketgan, fakultetlar ko'payib ketgan. Uning ustiga boshqa hozirgi zamon universitetlari ochilib ketdi. Hozir ballar o'qish uchun sharoit juda keng. Juda ko'p imkoniyat. Ha. O'shani bitir, lekin doim qo'shiq aytgan ekansiz. O'sha paytlarda hatto men endi shunaqa hali ham yaxshi ko'raman. Qo'shiq aytishdan boshqa narsani bilmayman dunyoda. Shu menga qo'shiq bo'lsa bo'ldi. Endi o'sha biz men yoshlik davrimda 10 12 yoshlar paytlarimda O'zbekiston xalq hofizi Ma'rujon Uzoqov avjga chiqqan paytlar edi. Endi odamlar lol bo'lib qolardi, ular ashulasini bersa radiolarda, televideniya yo'q. Radioda ishlardik. Endi mening uchun ular bir payg'ambarmi deb bilmayman. Shunaqa hisoblardim. Bir eshitib qoldim. Ma'rujon Uzoqov bizning rayonning markaziga konsertga konsert qo'yar ekan deb eshitib qoldim. Nima shunday odam bizning rayonga keladi deb o'ylayman. Ishonmayman deb. Shunday ulug' odam bizning rayonga keladimi? Keyin pilla paydaydi, qot tutishardi. Onamga aytdim, pul bo'lmam, boraman konsertga. Men bir ko'rib kelishim kerak. Ha. 7 so'm pul bor ekan. Shuni berdi, o'sha davr pul endi. Keyin hay bora, agar biletga yetsa kiraman, bo'lmasa tashqaridan bo'lsa ham eshitib kelaman. Shuni ichalik men endi. Ha, borsam bilet 14 so'm ekan. Endi mening pulim yetmaydi. Keyin haligi bir ikkita o'rtoqlarim bor edi, bittasi hatto men bilan hamlafas edi. Biz maktabda hamlafasligi bilan boshlagandik. U kelib qoldi ikki kishi. Ha dedi, men shunaqa kelgandim, shunaqa desam, ha bizda 3 ta bilet bor, bir og'animiz kelishi kerak, agar kelmay qolsa sen kirasan dedi. Ey xudo deb turib, men endi kelmasam dedi. Yo, baxtimga kelmadi, men kirdim. Endi u vaqtda mikrofon degan gaplar yo'q. Muhammadjon Mirzayevlar, Abulqosim akalar kelishgan. Haligi To'xta Rismetova u vaqtda. Ha, To'xtaxonaga. Ha, To'xtaxon. Mamurxonning onasi. Ma'rujon Uzoqov ichkaridan haligi grimyorni deydiku, haligi sahnaning yonidagi o'shadan tanovorni aytdilar. O'zlari chiqqan yo'q hali. Endi xudoy tavba qildim. Bu sahna jaranglab ketdimi? Uni qanaqa ovoz edi? Mana shunaqa shaydo. Shuning uchun faqat qo'shiq ishim qo'shiq eshitishdi. Shu ustozlarni juda ko'p eshitganman. Institutda o'qigan paytimda ham har kecha men konsert qo'yardim. Ballarga yotoqxonada. Men tinmas edim deb. Ishim ashular aytishdi. Juda ham yaxshi ko'rardim. Keyin albatta imtihon paytlari ham ashular aytsam iltimos. Bir dars tayyorlaylik deyishardi-da. Ay shu bilan endi ancha institutda konsertlarda yaxshi ko'rinib qoldim. Shaharda sahar ozmoz ma'lum bo'lib qoldim. Mani teatrga taklif qilishib 5-chi kursdaligimda teatrga ham ishlardim, ham o'qirdim. Toliblik davridagi kuylangan ijodiy havas. Bu men aytamanda ustoz Allohda tasodif bo'lmasa kerak. Shu chizilgan yo'l bor, qismat bor. Albatta. Ma'murjon Uzoq konsertga kirishlar bu ilgarigi bu konsertlar tarbiya bo'lganda. Albatta. Insonni taqdirini belgilab bergan. To'g'ri. O'sha qarang, kulis orqasidan kuylashlari. Hozir siz gapiryapsiz, men tasavvurli bo'laman, anog'im nima bo'lib ketdi. Shu bilan xonanda bo'lsa, endi men bir narsani aytishim kerak. Tomoshabinlar meni fikrimga 100% qo'shiladi. Deylik, siz mana Tojikistonda yashaysiz. Ammo Navoiy bobomiz yoki Abdurahmon jomiya, Rudakiylar, undan keyingi avlod va undan keyin hofiz bizni Sheral Jo'rayev, siz, Jo'rabek akam Murod, bular millatlarda ikkita millat o'rtasiga ma'naviy ko'prik bo'lgansiz. To'g'ri, to'g'ri. Ikkita millat bir bo'lib qolgan. O'sha paytlarda hududsiz, had yo'q
doim ijodiy hamkorlik bo'lgan shu. Menimcha san'at o'sha 70-80 yillarda juda rivojlangan bo'lsa kerak. Chunki sizlarning borishinglar, O'zbekistondagi hamkorliklar, u yerdagi muxlislar talabi barib o'stiradi-ku, to'g'ri? Albatta. Talablar o'stiradi. Talab bo'lmasa o'smaydi odam. O'sha bir narsa siz sotmoqchi bo'lsangiz, o'sha talabgori bo'lsangiz, siz yana uni rivojlantirasiz. Ha, u talabgor bo'lmagandagi u rivojlanmaydi. Ben şu Özbekistan'a avalan bir iki mette bağırıp televizyede tiyatramız azorlarımızdan çıkan edik. Taklif kılışardı. Kekin 73. yılı biz bir Türkiye'lik gastrolü gibiydik, Toshkent'e. Aval Kansomal Kulu bağıdı, konser koydu, Yozgi tiyatrıda. Şu anda televizyede, müzikan redaksiyasında Xudo rahmat qilsin bir Jaloliddin aka degan yaxshi inson bordilar. Jaloliddin Najmiddinov. Shular maqomani ushlab oldilar. Jo'rabek bir o'zingiz konsertingizni qilaylik deb. Endi men orqa varoqdan eshitganim, men bu Farg'ona, Andijon taraflarga ko'p gastrolga borganman-da. Birinchi odamlar tanib qolgan edi. Shular xat yozgan televideniyaga shuni chiqaringlar deb. Demak, eshitganman, qanchalik to'g'ri, noto'g'ri bilmayman lekin. Faqat xat yozib talablar hozir ham bor. Shunda, shu rahmatli janobdan aka mana kunni ko'rib kalendarni 19 avgust yakshanba kuni bo'lar ekan, mana shu kuni u Moskvadan vrime beradi, o'shandan oldin 40 minut konsert beriladi ko'pincha. Ana shunga qo'yamiz. Janobdan aka, bu to'y payti. Endi baribir xolasam xolasman, aqa bir yorug' do'stlar borishim kerak. Avval o'zi to'g'ridan to'g'ri aytardik-da. Jonli. U fonograma yoki bunaqa narsalar yo'q edi. Endi unga ovoz xirillab qolsa bo'lmaydi-ku. Manji to'y payti ovozim ishlamay qolsa qanday bo'ladi? Dedim, keling jo'rabek, mana hali 40 kun bor ekan. Oxirini ko'ndirdilar, men aytdim, qay bir hafta mumkin ishqayib chiqmayman, dam olib kelaman dedim. Bordi bir xudo endi bir kushoyish berdi. Fazi ilohiy tushdimi? Shu konsertim xalqqa manzur bo'ldi. Shu orqali O'zbekiston xalqiga ham ma'qul o'zimcha tanilib qoldim. Aytishlaricha edi bu aytsam bo'ladimi yo'q bu gapni? U vaqtda televideniya raisi kim edi de nomlari esimda yo'q. Rahmatli Rashidov Tirvonovdilar. Bu kim? Qaysi viloyatdan? Debdilar. Ha bu bizda emas, Tojikistonda deyilsa, ha ishni sizlar qilinglar, qarsani boshqalar olib ketsin degan ekanlar. Shundan keyin ko'p tez-tez chaqirishadigan bo'ldi. Ayniqsa paxta planlari to'lganda borardim. Endi bizni yo'limiz yaqin, Toshkentga g'irinlab borib kelaverardik. Hatto rahmatli Sharof Rashidovich nomlaridan ham shu bola o'zi o'zbek ekan, sharoit qilib beringlar, shu yoqqa kelsin deb bu takliflar ham bo'ldi. Endi men onam, bitta onam meni katta qilgan. Yolg'iz bo'lganlar. Ha. Ko'zi oqqa qarasin men bo'lganman. Onam rozi bo'lmadi. Kel shu yerda o'g'lim, shu yerda hurmating joyida, yaxshi ishing yaxshi. Hamma joyda ham shu tosh tarozi deb. Xullas, nasib shu paytlar bo'lmagan ekan. Lekin yuragim shu talpinardi Toshkentga, chunki o'sha paytlar, shu 60-70 yillar O'zbekiston ko'p qo'shiqchi ustozlar, bastakorlar, ulug'lar hammasi hayot edi ular. Mani maqsadim borib ulardan o'rganish edi, o'rganish. Birmuncha keyinroq orzumga yetdim, Toshkentga borib ozgina yashadim, ishladim ham. U ustozlar yo'q edilar. Ha, Orifxon akalar bordilar, Fatoh aka borishdi. Ular bilan jon aloqam yaxshi edi. Ko'p narsalar o'rganganman. Endi u ustozlar, ustoz ko'rish boshqa narsa. Keyin u siz Toshkentga ko'chib borganingizda davr allaqachon o'zgargan. O'zgargan edi mana, to'ppa to'g'ri. Bu 2000-yil yillarda 2000-yil bordim-da mana. Mana qarang, o'sha paytlarda nimadir majbur bo'ldingizmi yoki o'sha ishtiyoq bilan borganmisiz Toshkentga? Esim bir tanimanki, shu orzu menda yuragimda bor edi-da. Shu Toshkentga borsam. Ha, endi har qayda ham o'sha toshlar rozi shu bor. Qayerga borib ham halol mehnat qilmasangiz bir obro' topish,
hayotingizni to'g'rilash qiyin narsa. Mani nimam ishtiyoqim shu ustozlar bilan uchrashish. Shulardan yana ko'proq o'rgansam, chunki men musiqa bilim yurti yo musiqali dargohlarda o'qimaganman. Shuni mukammalroq o'rganish niyatim, ishtiyoqim shu edi. Lekin jarayonlar o'zgarib, show biznes takomillashayotgan paytga to'g'ri keldi. To'g'ri, to'g'ri. Milliy san'atga ozgina to'g'ri. Xalq barib sizni yaxshi ko'rardi. O'shanda ham. Rahmat, xudo. O'zimizni hatto yosh edik, ammo yosh bo'lsak ham shu milliy san'atda tarbiya topganligimiz uchunmi, mehrimiz boshqacha. Lekin borib ustozlarga bir narsa deb gapirishga haddimiz sig'masdi. Bizda ham barchalik ichki. Lekin mana keyin Tojikistonga qaytdingiz, baribir yana davom etdi, yana teatrga qaytdingiz. Va teatrdan keyin oxirgi faoliyatda ham teatrda oxirgacha ishladingiz, to'g'rimi? Ha, oxirgacha ishladim. Hatto ozgina rahbarlik ham qildim. Rahbarlik qildi shu. Ha, keyin bu yerda musiqa kollej bor, unda 6 yil ishladim. Hozir fakultet bor. Musiqa fakulteti bor. O'sha Xo'jand Davlat universiteti qoshida u. شاهی عالم گیردم بو کبی قدرت تابم از شاهی عالم گیردم از ملک شاهسن اشقین جوان و پیردم سوز تابم از من جمالین و سیگه تبیردم لاله ینگل آرزین من کرب تصویردم مبتلا بولمالغم یازمش ایکن تقدیردم گل اشیری بلبلی شوری ددیک هر نو Nala çirim aldım bu bağrımda açıldı lala zar Kinalır şeyda kumul İşkinde gül yüzlü digar Turşa sevdalar başımda düştü gitti ihtiyar Vah utarga okşadı indi ömür zancirde Vaslingsiz ko'ngil topmas sira obodlik Nim nigoh etsang to'lur erdi dilim g'ashodlik Bir qiyo boqmas seni gul bu nechu bidodlik Bo'lmadi dardu g'amingdan bir nafas ozodlik غیر از اول مکتن بلک یک چاره هیچ تدبیر دم میل بار بل گل جهان دم باقمسن هم بر قیام Baxtiyor bo'lg'aydim etsam bu jonimni fido Yolbarib men yuz ibo birlaytib ming yil tijo Bir upay dedim yuzingdan bosh egib dilrabo شمشیردم که تا هم باشم حضوریدن که دلم از من نری
bir emas boshim agar ming bo'lsa qurbondir bari. Sen bu kamtar ko'nglining olamda tengsiz dilbari. O'yladim kezgan yerimni ko'rmadim sendik bari. Mısır, İstanbul, Arap, Şam, o Acem, Kaşmir'de muptala bulmalığım yazmış iken takdir. Sizi daim yaxşı görüp esleşerdi. Siz hakikaten kendi fikirlerden... Bereket olsun, ha. Fakat icabi fikirler ustazlardan. Bereket olsun, yaxşı. Onge kadar sizi Ağabey Sabirov'da doğulgen günde gördüm. Ötken el. O Ağabey bile böyle bir töyge geldi, tanıştık. Ben kubra Harazimliğilerini ergeyle görgen mi? Kendim kendine dımağdan buluşken de görgen mi? Ben yavuş mangesinde kazı uçurken. Harazimliğiler şuna kapısı girerdi bu ilerini. Bu juda xoqsor kamtarin ajoyib yigit ekan. Juda otabalada bo'lib qoldik. Shunga bu shohratga telefon qilib shu ustoz shu yubileyimga kelsa juda xursand bo'lardim deganiga bordim, unga bordim keyin. Yo'q, go'zal bo'ldi. Juda hurmat qilishdi. Baraka topishsin ilohim. Bizlar darajalardan o'tib ketishsin ilohim. U haqiqatda arziydigan haqiqiy san'atkor, haqiqiy xonanda, haqiqiy navozanda. Bala ilohim hammasi baraka topsin. Juda xursandman. Siz bu gaplarni duoda, sizlar duoda. Albatta, albatta. Hammasi 10 so'm. Shu ustozlar bizdan oldin o'tganlar, ustozlarning yo'lini bersin, Jo'raxon aka, Ma'murjon aka, Komiljon otani yozib. Jo'rabek aka, endi sizga masalan bosib o'tilgan yo'llarga qarab afsuslanasizmi degan savol bersam noo'rin bo'ladi, chunki bolalikdan hayotingiz mazmuni qo'shiq, san'at bo'lgan. To'g'ri. Erishdingiz, hammasi xalqda mehr bor. Eng muhimi sotib olib ham bo'lmaydigan narsada bu xalqda mehr va hurmat. Lekin o'zi aslida san'atkorni baxti nimada ekan deb savol. Nimada ekan san'atkor? Faqat qo'shiqlar emas, hayot, yashash bor, ro'zg'or bor, mas'uliyatlarimiz bor, vazifalarimiz, jamiyat oldida, oila haqida. Endi bu fikringizga keng javob berish ham mumkin. San'atkorning asosiy baxti bu xalqning mehri, nazari. U ko'p yillar ishlab shu narsaga yeta olmay ketgan san'atkorlar juda ko'p. Bu endi bir bitta Muhammad Iqbolni endi u kishi tojikcha she'rlar yozgan, o'zi pokistonlik urdu bo'lgan, lekin shunaqa tojikcha she'rlarni zo'r yozgan. Men endi tojikchani zo'r bilaman desam bo'lmaydi, yaxshi tushunaman. Uni she'rlarini o'qib ko'pchilik qayerga borsam Jo'ra aka qanday qilib shu maqomchi bo'lish mumkin, deb xuddi maqomchi ham albatta maqomchi tug'ilish kerak u. Çünkü münasib bo'la. Ovoz bunga har qanaqa ovoz bo'lmaydi. Endi men mana bu yo'l ko'rsam, mana bu yerda desam maqomchi bo'lib qoladi deb o'ylashadi shkelida. Lekin ana shundan bir bayt topdim. O'sha ib dedim, bundan keyin qayda shu savolni berishsa shuni aytaman dedi. U yozdiki, navo zipardai g'aybast. Ey maqomshunos. Navo bu g'aybdan keladigan narsa, ey maqomshunos. Na az guluy g'azalxon. Na bunga bog'liq. Na bunga bog'liq. Mana cholganda ham tishlaydiganlar bor. Ha. Bu bilan bunga bog'liq emas. U g'aybiy keladigan narsa. Bunga fayz, fayzi ilohiy deb ustozlar aytishardi. Bunga fayz bersa o'zi boshqacha bo'lar ekan. Mukammal javob shu. Ha. Endi albatta har bir kasb hunarda ham kim xohlamaydi oldi bo'lishni, eng yuqorida bo'lishni kim xohlamaydi? Lekin Alloh bergancha bo'ladi. Men o'z taqdirimdan behad shodman. Umrim shu qo'shiq aytishga bag'ishlandi. Endi xayoli aytganingizdek hayotda o'ylamay qo'yilgan qadamlar bo'ladi ba'zi. Har kim ham xato qiladi. Ozam o'zini o'sha qilgan xatosini tushunsa, o'zini o'nglab olsa, bu muhim narsa emas. Muhimi xalqqa xizmat qilish. San'atkor asosiy xalqning nazarida bo'lish. San'atkor
O pul, devlet, mal demez. Hmm. Ben şu hazır bana siz kiyganiz. Ben hazır siz gaplarınızdan iş alıp oturmak ki. Kırpçılık şunu vardılar. Şimdi her bir sanatkanın özüge yarışı 4'ten 5'te mi, 10'te mi, 100'te mi? Şunu vardılar, asil şunu vardılar bularken de. Şunları yozganı tüfeğli mi, kursat okulu, namı ışık kılıç için siz gelip başta zahmet çekip durmuşsunuz. Bu, benim için asıl en katı davla. Boşum Osman'a yetti, sizi indi. Kup kıyna koydum, kup çakırdıyız. Ben özümge ip kurmadım televizörü çıkışını. Ben halı joy kese yatarım ama ben minnadorma şu muhlislerimden, sizden. Sizler bizni halkla yakınlaştırır için şimdi zahmet çok iyi veriyorsunuz. Bereket olsun. İşlerinizde rivoj bo'lsin. Xudoy taolo obro martabangizni baland qilsin. Sizlarga o'xshab yuraylikilar. Ilohim. Bu nafaqat shubha yo'q, muxlislar, shunavandalaringiz talabi o'zimiz uchun ham yuqorida ham aytdi. Rahmat, minnatdorman. Rahmat. Endi bitta narsa borda biz siz kabi ustozlar bilan gaplashganda sizlardan ko'proq quvvat olamiz aslida. Rahmat, rahmat. Sizni uchrashtirdim. Rahmat. Sizni ko'rganlaringiz o'zi nazariyani oldi, tajriba gapirganda nazariya jim bo'ladi deydi-yu, o'sha tajriba shu. Albatta. Garchi siz nota master yoki va hokazo hokaz, lekin tajriba bu katta gap. Albatta. Xalq bilan katta qozonda qaynash bu minglardan biriga nasib qilar ekan-ku yakuni go'zalligi. Endi Jo'rabek mana yuqorida zo'r hikmatli javob bo'ldi. O'sha g'oyibdan beriladigan omad xalqqa manzur bo'lish. Uni aytib qilib bo'lmaydi. Uni sotib olaman bo'lmaydi hech qanday. Endi ming qarang, shu mazmunda bugun o'sha tasodiflarni kelishi san'atga, maqomni salobatini zo'rligiga uchib, maqom aytsa hurmatli san'atkor bo'lishga qiziqib kirib ham ijro qilganlar bor. Shu tufayli ham san'atimiz zerikarli bo'lib qoldimikan? To'p to'g'ri gaplar. Masalan, ba'zida aytadiki, milliy san'atga shu hayting istirmaydi. O'zining san'atdan zeriksa, buni milliy g'ururi past bo'l odam deyman. Demak, shuni milliy g'ururni pasaytirayotganki, san'atkorlarni ham, tasodiflarni ham sababchi deb. Bu hayotda edi, har xil holat bo'ladi. Qiziquvchi yoshlar ko'p juda. Yo, maqomda aynan. Mana shu maqomni men Toshkent televiziyasini ko'p ko'raman-da. Hozir baraka topsin Abdoshim. Juda yaxshi ovozi. Qo'shiqchi yigit qizlarni tanlab murodiga yetgan hozir. U shunaqa avjli ovozlarni yaxshi ko'rardi. Yaxshi. Lekin qiziqib ovozi past. Masalan, bariton deymiz, tenor deymiz. Baritonlar ham qiziqadi, maqom yaxshi ko'radi ko'pi. Lekin u ovoz tushmaydi. Men shu hayotimda ko'rganman, tori rubob bilan tushmaydi. Tamburni pardalarga shunday yopishib tushadi-da. Bunu karaydı, bunu ulugluğunu. Şimdi yaşlar kızıkıp, hayli bereket olsun. Şu ürünleri yan bizim milletimizin faydası. Onun seviyesi şu, şunu ongu, şunu yitkenliğe, şunu kımmatlı nesillerine. Hayli organsın. Lekin onun mükemmeliğini kurgandayken uzayam sekin çetki oladık o zaman. Bu başka uzun düşüngeni. Başka bana bir Japonya'ya borgandı. Biz yaqda bu yerda uchrashtirishdi. Bizda dedi, maktabda muzikalni shkola programmasi to'liq o'tiladi dedi. Bu nima degani? Hamma yoshlar bir marta san'atga qiziqib ko'radi, maktabda o'qigan yoshlar. Bir o'zini urinib ko'radi. Bittasi iste'dodi bor, bittasi iste'dodi susroq, bittasi iste'dodi yo'q. U o'sha san'atning mukammalligini, qiyinligini tushunib, o'zini chetga oladi, boshqa kasb o'rnari qiladi. Bu ana shu o'zi millat uchun, xalqimiz uchun katta narsa. Shu institutda o'qigan paytlaringizda Jo'rabek aka bilan Murod bilan birga o'qiganmiz. Birga ashula aytib yurardik. San'atda muxlis degan tushuncha bor. Muxlis bitta. Minglar, yuz minglar bo'lsa muxlis. Lekin san'atkor bor. Muxlisni borligi ba'zan raqobatni tug'diradi, ba'zan qizg'anish bo'ladi. Hech masalan o'zaro shunaqa holatlar bo'lganmi shu davrlarda ham? Bugun yaqqol seziladi. Jo'rabek bilanmi? Umuman san'atkor. Yo'q, umuman san'atkor. Sizda shunaqalar bo'lganmi? Endi Tolibjon, hamma kasblarda raqobat bor. Raqobat bo'lmasa hech narsa o'smaydi. San'atda ham albatta bor. Mana agar siz to'ylarda ko'rgan bo'lsangiz, ilgari to'ylarga 2ta, 3ta guruhni olib kelib, xalq xuddi urushtirgandek
bir kuruk bo'lganda endi bir kuruk bo'lardi. A shu hargiz patpalaqchi bedona deydi, zo'rri ana shunda o'zi ma'lum bo'lganda. Endi qo'laki solishmagan bo'lsa ham san'at bilan solishgan. Bu bor narsa. Bu bo'lmasa hayot o'smaydi hech vaqt. Bo'lgan ko'rganmiz. Ko'p san'atkorlar bilan uchrashganmiz. San'at to'g'ri zavqli, hatto safoli. Hatto chiroyli jarayonlar, odam sog'inib, kuylab turib sog'inasan yoki tinglab turib sog'inasan. Albatta, albatta. Keyin ko'pchilik ustozlarimiz mashaqqatini aytadi, tinimsiz mashaqqat, mehnat. Endi sizlar davrlar baribir nisbatan qiyin bo'lgan. Jonli ijro muntazam bo'lardi, to'ylar ham tong otguncha. Ovozlar ko'p charchab qolardi. Bugun imkoniyatlar ko'p. Shuning uchun farzandlarini san'atkor bo'lishni istamaganda ustozlar juda ko'p. To'g'ri. Lekin sizda boshqacharoq kechgan. Ikkita o'g'lingiz ham konservatoriyada o'qishgan. Ha, bular endi bizi oilada edi faqat shu kuy qo'shiq yangragan. Asosan san'atkor do'stlar kelgan. Keyin men yoshligimda biz aytdimki, radioda ishlardik. Radioda yengil narsa yo'q edi. Eng yengil qo'shiq ayrilmasin bilan mustazod edi. Undan boshqa hammasi og'ir narsa aytiladi. O'zimiz misol maqom ashurlari asosida yaratilgan o'zimizning milliy ustozlar, bastakorlar yaratgan zo'r qo'shiqlar bo'ldi, juda ham o'zbek xalqi merosiga juda boy. Juda. Juda boy. An'anaviy ijrochiligimiz go'zal. Juda ham. To o'zingiz yaratmasangiz, o'zingizni qo'shiq aytish uslubingiz paydo bo'lmaydi hech vaqt. Ustoz o'tib aytib o'tib ketishimiz mumkin. Lekin biz ham bir narsa harakat qilishimiz kerak, bir narsa qoldirish, xalqimizga bir meros qoldirishga harakat. Mayli u qo'shiqlardagi zo'r bo'lmasin. Pasrorda o'shani ham muxlis topiladi. Topiladi. Va shu merosni boyitishga harakat qilishimiz kerak. Uni faqat tillani yig'ib qo'ysangiz, ishlataversa, ishlataversa, u ham tamom bo'ladi, tugaydi bir kun. Biz o'sha tillani davom ettirib ko'paytirishimiz kerak, qopni to'ldirishimiz kerak. Oddiy qilib aytsam agar. To'ppa to'g'ri, aslida millat boyish kerak. Ha, millat boyish kerak. Ma'naviy boy bo'lish kerak, ma'rifiy boy bo'lish kerak. Bu narsalarga men ko'p shogirdlarga nasihat qilaman. Siz biz xuddi muallimga o'xshagan, o'qituvchiga o'xshaganmiz. Biz faqat katta sanlardan dars beramiz. Uni baho qo'ymaymiz, ulardan imtihon olmaymiz. Uni birov tushunadi, birov uni fahmiga yetmaydi ham. Lekin unga sizlar ahamiyat bermanglar. Mayli, 4 kishi tushunsin, 1000 kishi o'tirganmiz. Ana shu bizani baxtimiz ana shu. O'sha to'g'ri kishi biz nima demoqchi bo'lganimizni, qanaqa kuylayotganimizni, she'rlari ma'nosi qanaqaligini shu 4 kishi tushunsin bo'ldi. Ana shu 4 kishi, 4 kishi ko'payib millatimiz ma'naviy boyligi oshadi. حسرت تا کی گل در کنارم بکنی عشق حسرت تا کی گل در کنارم بکنی از خدای خود نمی ترسی و زارم بکنی گوش بر قولی رقیبی بشارم میکنی از برای خاطری اغیار خارم میکنی من چی کردم که این چنین بی اعتبارم thank you.
borat Ateşi şevki yedi canım tekrar Şemson darem dili suzanı çeşmi eşbar Mekhurem huni ciger çüngül gidesti rüzgar Gel bir dani halimin bir yan şevi bir ihtiyar Ekmel az giryeyi bir ihtiyarım mekni Haki paytı Kuşti yak yak bayon Sözüm ben az gam haytı Rüzgâri açı bağımın kart İstin haytı Ger bir büyüm gir ya haber Rüzgârım bekli من چی کردم که چنین بی اعتبارم میکنی بی اعتبارم میکنی قدرلی تیلی تاماشه بیلار اسلات بو تامز بز بگن گلکانداز قشلاغ ده کتا سنتکارمز اکتا خلق ارتستگی معنوی کپریک وزیفست ده اتوچه کتا مقامچه تاجیکستان رسپوبلیکیسی خلق ارتستی Muhtaram Jo'rabek Nabiyev xonadonlarimiz va suhbatimiz juda qizg'in davom etyapti. Biz suhbat davomida ustozning qo'shiqlaridan ham berib boryapmiz, chunki vaqtni tejash uchun alohida ta'kidlamasdan qo'shiqlar namoyish etilyapti. Ustoz, bugun ko'rishganimizdan faraxtamiz. Salomat bo'ling. Xullas, men ham boshim osmonga yetdi. Rahmat. Shuncha yo'ldan qadam ranjida qilib xalqimizni biz bilan yaqin qilishga, xizmat qilishga ilohim İşlerinizde berekat versin. Her kıyan amellerinizin mükafatını Allah'dan görüyoruz. İlahım, ilahım. Peki ben de sanatkar madeniyatı. Ben mesela hazır mesleğinden sohbetleşip yapmam. Yaratken de özgü var. Rahatlanıp mazakıp eşit oturmak. Sanatkar şuna kadar sohbeti hem saz buluyor. Ne fakat koşuğu. Sohbeti hem buluşu gerek de. O ne makliş gerek ki? Adamlarla fikri yakımlı buluşu. Şimdi imkanı boruşan. Fahmi ferasatı yetkünce ozu her taraflama ozunu terbiye kılış gerek. Biz namuna adamlar da. Hatta bana şu ben yangı işlegan paylarımda şimdi onu üstüden kılışmaz. Mesela tabi hadi ki kuda yaratken kamçılığı var, insanlar var. Yok kuzu acız. Nagranlar var. Albatta ko'rsam juda rahmim kelardi. Lekin o'shanaqalar sahnaga yo'l berilmas edi. Chunki bu millat yuzi. Sizni bizni O'zbekiston, Tojikistondan tashqari hozir mana tarikalar bo'lib ketgan tamom dunyo ko'radi. Shunday. Bizni mana shu o'zbeklar mana shunaqa ekan. Yo tojiklar shunaqa ekan. Shu kamchiliklardan hatto mana shu boshdan oyoq keyin kiyinişten tartıp özünü tutuşu sahnede. Bu hamazı medeniyet, bu şu halkın medeniyetini korusatamız bize. Çünkü hareket kılışımız gerek. Yine ilacı borusu bana hafızla kupu şiirinin manasına gitmeydi. Güda. Yengil şiirlerine yetişedi. İlacı borusu çukur manili. Söz tanlaş gerek. Söz tanlaş ustası buluş gerek. Her gün bunun fahmi yetmeydi. Ben o zaman şiir okudum, ben Tojikçe, Özbekçe'yle... Şimdi bana ona kadar zor düşünmüyor bana.
Lekin haliga lug'atlar bor, foydalanaman. Chunki Navoiy g'azallarida ham 9305 ta so'z turk so'zi bor ekan. 7973 ta arab so'zlari bor ekan. 6000 ga yaqin fors, 3600 boshqa tillar morfemasidan foydalangan deb o'qidim-da. Hammasi bo'lib 26035 ta so'z ishlatgan ekanlar. Endi xalqimiz kitob o'qish kerak. Hamma hikmat kitobda. Ayniqsa yaxshi hofizlar yaxshi so'zlar tanlashni bilish kerak. Xalqqa nima yoqadi? O'zbek she'riyatida lirika kuchli ekan. Man shuni farqiga bordim. Juda chiroyli xulosa aslida to'ppa-to'g'ri. Dilbek aka, to'g'ri biz turkiylar Navoiy oldida doim qarzdormiz, Navoiy bobomiz oldida. Ularni shu tilimizni boyitib ketganligi uchun shuni kambag'al qilib qo'ymasligimiz kerak. Ofarin. Shuni boyitib biz ham avvalgi tunga ozgina bo'lsa ham bir narsa qo'shishga harakat qildik. Juda fahm farosat susayganday nazarimda. Shu ozgina fahm qilish kerak. Kitob o'qimagandek shunday bo'ladi. Va xalqimiz, yoshlarimiz, farzandlarimiz kitobdan uzoqlashib qoldi. To'g'ri, endi kinolarni ko'rish osonroq. Osonroq. Kinolarda haligi rejissyorlar bir narsani burttirib yuboradi. Yo'q. Asosiy narsalarga ba'zi ahamiyat berishmaydi. Kitoblarda ibrat oladigan narsalaringiz ko'p. Shunga kitob o'qish kerak albatta. Ayniqsa hofizlarga maslahatim she'riyatni ko'p o'qish kerak. Ustoz Olibxon Tamim yaxshi, juda ko'p yaxshi kuylar qilganlar, yaxshi qo'shiqlar yaratganlarda. U men yoshligimdan bilan ularni qo'shiqini aytmaydigan ashyochi yo'q edi. Hamma zamonda, hamma makonda ham bizni san'atimizni to'y birlamchi, to'y mardi maydon. O'sha hozir sochda to'y haqida fikringizni ham bilmoqchi edim. Ba'zida nafaqat bizni bugungi kunda ijodiy ma'naviy olamimizda, nafaqat xonandalik, sozandalikda, bu boshlovchilikda ham, raqsda ham butun hamma o'lcham to'yga olinyapti-da. Asarlar yo'q, to'y bob qo'shiqlar bor. Ha, to'g'ri. Asar bo'lish kerak deb o'ylayman ba'zi. Bilmadim. Albatta. Albatta. Kattaroq to'ydan kattaroq narsalar bo'lish kerak. Hamma narsalar usulga, to'yga, to'yga. O'sha bugun sizning fikringiz bilmoqchi edim to'ylar haqida. To'y endi qadim-qadimdan bizning millatlarni eski udumi. To'y ulug' narsa, har bir xonadonda ilayim to'y bo'lsin. To'yga shuni bilingki, har qanaqa hofiz, har qanaqa san'atkor ta'lif qilishmaydi. Hammasini ham ta'lif qilmaydi. Xalq o'ziga yoqqani. Bu birinchidan o'sha hofiz yo o'sha san'atkorga berilgan baho bu. U tirikchilik manbai emas. Ko'pchilik hozirgi yoshlar tirikchilik manbai deb o'ylaydi. Ko'proq shohroq bo'lsa, odamlar o'yin kulsa, kulgi qilsa, albatta men ham o'yin kulgi tarafdori, xursandchilik tarafdori. Albatta hayotda kelgan odam xursandchiliklar qilishga haqqi bor. Shodlik kunlarni ko'rishga haqqi bor. Lekin bir narsani unutmaslik kerakda, oxirini unutmasimiz kerak. Oxir shu qayg'u, g'am har bir insonning boshida bor. To'yda aytiladigan qo'shiqlar boshqa. Sahnada aytiladigan qo'shiqlar boshqa. Lekin to'y qo'shiqlari ekranlarga chiqib ketdi-da sahnada. Ha. To'y shuni ajrata bilish kerak. Televideniya, radioda aytiladigan qo'shiqlar boshqa. Shuni farqiga borish kerak. Xuddiki farzandlarimiz bizdan umrimiz davomchilar qoladi-ku. Shunga o'xshagan ijodimiz ham shu farzandlarimizday aziz narsalarda biz uchun. Shunday bo'lib xalqimizga bir tuhfa, yodgorlik bo'lib qolishiga harakat qilishimiz kerak. San'atkorda o'zining missiya, vazifasi bor-da. Ha, ha, albatta. Faqat bugungi hayotda yaxshi o'tkazishni o'ylamaslik kerak. Masalan, hozirda ham hamon men shu masalan yuragimni chizayotgan qo'shiqlar yoki masalan hech kim ma'lum emas, holi parishon menim. O'sha ishlarni esda men yig'lagim keladi, boshqa bo'ladi ko'ngil. Qo'shiq tarbiyalaydi. Bugun shu kabi albatta ijro yo ijro kam yo ijod yo'q. Yo shunaqa ijrochilar. O'sha ijrochilar shu o'zingiz tushunmay ijro qilganingizdan keyin uni ta'siri ham unchalik bo'lmaydi. U men yoshlik paytlarimda shunaqa mashrabli she'rlarni yaxshi ko'rardi xalqimiz. Shu hali gapirdingizni kim ijodi deb agar oshiqligimni aytsam. Bu bir Halimjon Jo'rayev degan nayichi bor edi. O'zbekiston radiosida ishlaganlar bilan. Orkestrda ishlardi odam. U odam qo'shiq ham aytardi. Ana shu odamning ijodi bu. Bu odam rahmatli
plastikga yozganlar, men yoshligimda olib o'rganganman shuni. O'rtar. O'rtarni aytib yuran. Shu cholla ko'proq oshda aytardik-da. Cholla yig'lab shu osh yolmay qolganini ko'rganman. Shunchalik mashrab she'rlariga ishtiyoqi balandi mashrab xonliklar bo'lardi. Mashrab. Ha, bir taziyali uylarda ayollar alohida bir uyga kirib olib kechqurun kitobxonlik qilishardi. Mashrabni she'rlari sodda, ravon, tushunarli, lekin juda ta'sirli, falsafasi kuchli. Misol mana men bitta ashulasini aytaman-da. Ko'p joyda so'rashadi. Tong otang rozi emas, tavbang qabul bo'lmas seni. Bitta kupleti bor. Gapni qarang-da. Kechayu kunduz agar Qur'on tilovat aylasang. Shamni ro'z aylab mudom taqvo va itoat aylasang. Misli xotamdek bo'lib xayru saxovat aylasang. Ka'bayi maqsudni ming bor ziyorat aylasang, to'ating rozi emas, tavbang qabul bo'lmas. Bu dodirdida xalq bunaqa buni ishchi. Bugun Jo'rabek yuqorida to'y haqida so'radim, men fursatimiz yakunlandi bo'lyapti, yana bir savol. Chunki siz bilan suhbatga tadorik jarayonida baribir biz o'rganamiz, kim moldiga kelyapman, kim gaplashganimda bugungi nimani gaplashim kerak menga. San'atkorlarimiz va hazlar Jo'rabek hamla to'yga borsa qo'li ochiq san'atkorlar deb ko'pchilik shu gapni aytdi. Qismda yaxshi ber. Qismda yaxshi ber. Bu asosiy narsa. Hammasi deyarli shu men aytdim, yo'q edi. Endi biz u paytlarda bola bilmaymiz. Yo'q, qism asosiy narsa, muhim baribir. Yo, endi qay bir narsa bor-da, Atoljon. Ko'pchilik o'ylaydi. Men misol to'yda xizmat qiladigan asosiy odam bo'lsam, ko'pchilik shu haligi qo'ldan beradigan dog'or pulni ham men olaman, tushgan pul ham meniki. Mening yonimda musiqachilik qilib, xizmat qilib turgan ballarning qorni yo'q, non yemaydi ular. Shunaqa deb o'ylaydi. Faqat hammasini bu oladi. Endi Xudoy taolo shularning rizqini bizga bog'lab qo'yganda, biz orqali ularga rizq. Ular rizq tegadi. Bog'langanda endi ko'p mana ko'p musiqalarni ko'radi, musiqachilar hafizlar bilan xizmat qiladi. Odamlar, "Voy, pulni nima qilyapsan?" dedi. Qayga qo'yapsan? Hayolida hammasini men olaman-da. Endi qay yaxshi joylar bo'ladi, izzat qilib pul. U izzat hurmatdan. U gadoylik emas. U xalq yuragidan chiqarib. Mana shu shunaqalarni ko'rganman, yig'lab cho'ntagida bir so'm bo'lsa ham bergan, berib ketgan odamlarni ko'rganman. U o'sha yuragi ezilib mazza qilganidan beradi uni. Endi hay bor boylarga hech narsa emas u. Beraveradi. Endi bu avvalo rizq deb o'ylayman. Qo'limdan kelgancha albatta bolalarni xafa qilmaslikka harakat qilardim. Men aytaversam ovozimni o'chiraverardim. Shu mana shu qishlog'imizda juda ko'p to'ylar bo'lardi. Soat 5 lagacha bo'lgani ham bo'lgan edi men esimda. Shu to'ymasdi ashulaga odamlar. Bo'lmasa kolxozchi odamlar shu yerda. Haligi o'qimishli odamlar institutni bitirgan emas. Yurakda yurak. Yurak. Men endi o'tirib qolardi. U to'yda unaqa ko'p yeydigan narsa, ichadigan narsa ham ko'p emas. Mana shu o'tirib, mana shu soat 5 bo'lyapti. Ukajon, ikkita aytib ber, keyin omi qilmasa turmasdi odamlar. Ikkita oxirisiga aytib ber. Ha, bo'pti, ikkita aytdim. To'ymadi. Javob ukajon, yana ikkita aytib ber. Shu ba'zi o'ntaga ham borardi. To'ymasdi xalq. Shundaqa qo'shig'ini yaxshi. Endi ma'lum nasihat ashuralar bo'lsa. Mana oddiy so'z mana. Nomar senga men do'st bo'laman desa ishonma. Ayda hech qanday hikmatli joy, chuqur joyi yo'q buni. Shunga ham yig'lashardi-da ma'lum bir. Odamlar sodda edi. Bir misra bor, oldin uylar tor edi, tandir o'choq bor edi, lekin shu tor uylarda hamma baxtiyor edi. Shuhrat uchun, pul uchun kuylanmasdi qo'shiqlar, mehmon kelib qolar deb yopilmasdi eshiklar. Ha, oparing. Haqqoniy shunaqa. Mehr oqibat xalqning orasida juda nega san'atkorni hurmat qilardi xalqimiz.
Eğer ağabeyi ne bir görse çıray yine kürme kılı beyler tevalla yine kürme kılı beyler Bahar hüsnü çırayli çırayın min bahar kürkidin ala kürüş yer nefes müştah zavardı ağzım yalgız uzun gezer şey uzun yalgız uzun gezer şey Uzun yalnız uzun gezer şeyda Gimez men yok sifi barra veli akkiye Asirin men uzun bulsak Kemal aytır cemalinge tersenanna Kürtçülükke kızık ve kub muhlisler özleri, eşinemandalar yakışı bilşeydi. Tojikistan'da yagana altın disk sahibi sıfatı da sizi. Kanaka keçken, bizde Gulam Eke'de şunaka var, Gulam Can. Gulam Can benden aldı mı? Doğru. Uzbekistan'da hem bitti. Gulam Can. Ondan ki, ben rastlıkla ürünlerdim şu, uzunlu icatlarım boku, icatken koşullarım. Şu plastikte, ben bir kıymetli tüylerdi de, şu aşırılarım, şunu mühürlenip, kosa. Dip şunu hareket kıyama, şu 8'de 10'da aşırı kıldım. Borardım, uyurdum, benimle cüda hürmet kılardı. Yazıp kayıtıp gülerdim, bir şeyden ki bu plastiği bulup çıkardı. Hazır ben Sakıs'ta avtoruski plastiği bu, dolgu girer şu. Ondan taşkarı Yiğit'te başkalarına koşup çıkarırken, 15'te umumam, şunu sablaşar kanuna kadar. Hep bir Borsam yoktu hiç mesela. Borup 10 gün, 15 gün turup yazıp gelerdim. Bir borsam şu Kiram Stüdyo'nun direktörü Ayda İbrahimova degan şu aytib qoldiki Jo'rabek aka
bu Gulomjon ongandan keyin shu bizga kelsangiz shu plastinka shu kartalarni nomini qaysi asarlar ijro etilgan avtorlari qaysi yili qaysi davlatlarga borgansiz shularni yozib kelsangiz men sizni shu tavsiya qilmoqchiman nimaga deya hurmat qilardi ha bo'pti dedim o'zimcha o'yladim qayni ko'nglimni ko'tarishing dedi aytib qo'ydi dedim yozib berganim yo'q rostiga hech qaysi bu aytgan narsalarni berganim yo'q shu bilan bu endi mart oyida men borib yozganman qo'shiqlar ikkita plastinka bir tojikcha plastinka qo'shiqlar bittasi o'zbekcha qo'shiqlar shu bilan esdan chiqib ketdi oktyabr oyida o'g'lim konservatoriyada o'qirdi telefon qilib qoldi dada tabriklayman ha nima sizga mashina yo'q dedim shunaqa berishibdi avval shu tantanali topshirishni toshkentda qilmoqchi bo'lishdi keyin bu o'sha gram moskvadagi melodiya firmasini direktor o'rinbosari o'zi kelib topshirish kerak ekan yo o'sha vatanida qilaylik deb bu yoqqa kelib topshirishdi hay bu ham taqdir manimcha mani plastinkalarimdan ham ko'p kamoliddin ko'p yozgan rahimov juda ko'p plastinka yozgan u endi bu ham baxt ekan baxt ekan endi manga nasib qilgan ekan bilmayman yo'q o'sha aydapa endi aydapa ham san'atimiz fidoyisi ha oxirgi yillarda yulduz usmonova bilan ko'p ishlashdi ha hamkorlikda o'sha paytlar yulduz yangi chiqqan yozib yurardi xullas biz bu mazmunda qadar degan jumlani ishlatdikku bu ham shuda endi ha shu bu narsalar nisbiy narsalar to'g'rimi unvon bunaqa bugungi kunga solishtirganda rosa nisbiy ha bugungi unday paytda lekin asllar asosiy bo'lardi asosiy narsa xalqqa ma'qul bo'lish xalq sizni tushunsa sizni nima deyishingizni tushunib tursa boshqacha qo'shiqlaringizni goh gap ko'p bo'lib ketadi endi goh plastinkangizni falon joydan sotib oldim yoki diskingizni oldim shu o'zimizni yurtimizda shu yerda xursand bo'lib ketaman shular mani 60 yildan oshiq eshitishadida yana mani yana ashulalarimni sotib olib bundan ortiq baxt bo'ladimi dunyoda man shu xalqni ichida o'sganman bundan ortiq baxt bo'lmaydi ha begona joylarda misol uzoqlarda mani ko'rmagan mani kam ko'rgan joylarda sotib oldim desa man tushunaman lekin o'zimizni xalqimiz falon ashulangiz chiqibdi mani uchun undan ulug' baxt yo'q rostiga ko'z tegmasin rahmat sog' bo'ling o'sha hayotiy katta falsafa mistik qo'shiqlaringizni ham nasihat qo'shiqlaringizni ham bilamiz lirik ma'murjon akadan aytganlaringiz hammasini bilamiz bugun men qo'shiq ijod jarayonlari u tembrlar haqida emas bugun sizni fikrlaringizni bilgim keldi rahmat chunki bu hozir shunaqa bir jumlalar paydo bo'lgan master klass deyishadi dars chiqayotgan yosh ijodkorlar bugun milliy san'atga kelayotganlar bugun qancha mana konservatoriya bor bizni o'zimizda yana san'at milliy mumtoz ha juda keng yo'l ochildi tojikistonda imkoniyatlar ko'p juda yoshlar eshitsa hech bo'lmasa to'rttasini bo'lsa qulog'ida qoladiyu albatta jo'rabek nabiyev aytuvdi jo'rabek aytdi o'sha biz aytgan suhbat davomidagi madaniyat she'riyat haqida sabr toqat oila va hokazo hammasi bir ibrat bo'lar namuna bo'lar albatta albatta chunki san'atkorni asosiy vazifasi uni qo'li bilan tortib tarbiyalamasa ham odobi ikromi fikri bilan tarbiyalash shu mazmunda siz bizga ustozsiz rahmat umringizga baraka sizni har doim sog'lom baxtli shunaqa rozi quvvatda ko'rishni istaymiz